Do'stlar, sizlar bilan biz bugun streamni uchinchi qismi. Bu yerda hozir kech bo'ldi. Nechta juning bor, uka? Siz bilarmidingiz? Oddiy Minecraftlarda sandiqda ko'paytirsa bo'ladi. Ke, qo'y. Juning. Oh, Oldim. qo'y. Qo'ydim. Ol. Oldim. Qo'ydim. Qo'y sen ham. Qo'ydim. Oh, va biz, voy, taxta olishimiz kerak edi. Zато men so'radim birinchi. Hammadan birinchi men bo'laman. Javonimni bir narsa yo'q. Voy. Elang. Mana. Jin Yasadim oldini va qo'ymang faqat, men javonni olib tashlayman. Mana. Qayerga bo'lsa ham qo'ydim va uxlayapman. Aka, O, mana, menga akasi. Mana. Ye. Bizga ko'mir, oltita ko'mirni oldim va cho'pni oldim. Biz Ye. mana sakkizta. Mana mening kompyuterim bor endi. Qochib tur. Mening kompyuterim bor. Mayli. Polvon, Xushmet polvon, tushavermaysan. To'xtanglar. Mana, qochib tur. Voy, bo'ldi. Mana shu yerga qo'yib qo'yaman. Aka, hozir. Bu yerga ham qo'yib olaman. Yerga bittimda qilsam. Bu yerga ham va qayergadir qo'yaman yana. Zo'r ko'rdimmi? Bo'ldi, akir qolmadi. Yorug' bo'ladi. Ha, zo'r. Mana Hozir men mana shunday qilsang tayla qo'yib qo'yaman. bo'ldi. Qaysi tayla qo'yaman? Zo'rmi? Narsalar ko'ring. Zo'r. Men Hani pul yo'qmi? Yana pul. Ha, do'stlar, biz hozir taxtaga Bo'lgandir-da. Yo'q, menga keldi kerak. Qochib tur. Menga. Mana toshlayman. Oy, tosh yig'ib kelaman. Tosh yig'ib kelishim kerak men. Endi mana shu yerdan. Oy, lava bor ekan. Lava bor joyda nima bo'ladi? Xo'jayinim tashlab ketgan dedi, o'g'lim tashlab ketgan dedi. Ana, Kim edi bu? Qaysi artist? Davron G'ayib. Ha, o'l. mana bu yerdan. Davron G'oyibovni xotinimi bu? Ha. Artistmi ham? Oy, Kim edi bu nomida? Oy. Ha, qizi. Do'stlar, oy, yaxshiyam bosib qolmadi. Mana yaxshiyam bosib qolmadi. Biz yaxshiyam bizda Bittasini mana Ha, siynasi o'xshab. Do'stlar, biz nimadir qilishimiz kerak. Man Qarmoqni bering. senga mana buni beraman, ekin qilib qo'yma, toshni beray. Ha, dadam. Ketsa bering. Yo'q, man bu yerga solib qo'yaman. Sandiq, sunduqqa. Ha, menga hozir ovqat kerak. Hozir bo'laman. Mana, ma. O'g'li telib ketdi. Qarang, mana jorimni kechikmadi ya. Yo'q, kecha esimizdan chiqib ketdi. Bering. Mayli, ikkita. Og'ziga Do'stlar, bu orollarga borib ko'rishim kerak. Biz do'stlar, Bizda videomiz o'z yakuniga yetdi. Sizlar bilan bizda bugun keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr. Xayr.